assalomu alaykum hurmatli aziz suhbatdoshim psixiatr psixoterapevt psixolog qirqdan oshiq kitob muallifi z ahmedovaman va nasiyaga olingan baxt yoki tushkunlikdan chiqish siri depressiya kitobini xalqni ommaga mos shaklda ya'ni kasalliklarni ichidagi qo'rqinchli narsalarni aytmasdan turib sizlarga yoritib berganman qo'rquv va xavotir vahima kitobi ham xuddi shunday va nevroz haqidagi e, nevrozdan chiqish uchun o'ttiz kunlik kundalik degan kitob asosida video darslar qilib bugun o'sha loyihaning bir bo'lagi asosida siz azizlarimga psixogen bosh aylanishi degan mavzuni tushuntirib bermoqchiman psixogen bosh aylanishi nima o'zi bosh aylanishi qaysi sohalarda bo'ladi psixogen ya'ni haqiqiy emas faqat psixikaga bog'liq bosh aylanishi ham bo'ladimi buni boshqacha nom bilan novestibulyar bosh aylanishi deb ataymiz novestibulyar bosh aylanishi ya'ni bizni miyamizda o'sha vestibular apparat mavjud bo'lib bizni mana tikka turganingizdagi o'zingizni boshqarishingizni ta'minlab beradigan miyadagi bir salohiyatdir vestibular apparatidagi o'zgarishlarni nevropatologlar lor vrachlari e, insultologlar va boshqa e, mutaxassislar davolar ekan qachonki bu bosh aylanishi psixogen bosh aylanishi bo'lganda ularni hech qaysi tadbirlari hech qaysi dori darmonlari hech qaysi tavsiyalari bemorlarga ta'sir qilmaydi bosh aylanishi Ə, ko'z bilan bundoq qarab turganingizda qarab turgan ko'zingizga ko'ringan narsa bosh aylanishiga sabab bo'lsa ya'ni mundoq qarayapsiz ko'zingizga qaragan narsa aylanib ketyapti bu gipoglikemik bosh aylanishi deyiladi ya'ni bu sizni qoningizni ichida qand miqdori kamayib ketganligi hisobiga sizni miyangizni qon aylanishidagi o'zgarishlar hisobiga ko'zigizga ko'ringan dunyo charxpalak bo'lib aylanadi va bu sizni ichingizda emas tashqi dunyoni ko'rgan ko'zingiz ko'rayotgan narsalar aylanib ketadi esingizda tursin bu gipoglikemik bosh aylanishi qon bosimi ortganida ham bosh aylanishi bor ko'zga qoron qora chivinlarni qora nuqtachalarni ko'rinib bosh aylanib boshni orqa ensa qismida og'riq bilan birgalikda sizni tanangiz dunyoga qo'shilib ketib bir varaka ega bir endi avval ko'zingizni oldi emas tana bilan birgalikda xuddi aylanib qorishib ketayotganligi bu qon bol bosimida bo'layotgan bosh aylanishdan dalolat beradi endi serebral bosh aylanishida miyaning ichidagi miyaning ichidagi har bir hayotni yashashni amalga oshiruvchi markazlarni bir biriga mutonosib ishlamasligi oqibatida ya'ni temperatura o'zini boshqaradi tana harorati равновесие ya'ni tanani mana bunday qilib qayerga qimirlayapti nima bo'lyapti uni nazorat qiladigan markazlar bor endi o'shalar bir biri bilan yaxshi ishlamayapti ya'ni miyada epilepsiya ya'ni miyada xurujsimon судороги talvasa mavjudligi oqibatida bosh aylanishi bu serebral tomir buzilishlarida miyani ichidagi qandaydir bir o'zgarishlar rak rak oldi deymiz va boshqalar shunda bo'ladi endi psixogen bosh aylanishi boshqa bosh aylanishlardan farqli ravishda hissiyot bilan bosh aylanadi ya'ni birinchi bu inson aytadiki mani qo'rqityapti men qo'rqib ketyapman xuddi degan gapni ishonadi ishon aytadi xuddi hozir man yiqilib tushadigandekman xuddi hozir men boshim aylanib mani hushimdan ketib birov it itariorayotgandek xuddi oyog'im qishayib ketayotgandek deyiladi endi bu sistemali emas ya'ni bu shikoyat psixogen bosh aylanishi sistemali emas birinchi ko'rsatich sistemali emas nima De degani qo'rquv kelganda stress kelganda yomon x hayol kelganda yomon e, hissiyot kelganda yomon o'ylov kelganda o'sha trigger ya'ni o'sha boshlab beruvchi bilan bosh aylanish davom etib ketadi bir, bir necha sekundlardan bir necha e, vaqtgacha o'tishi mumkin qachonki qo'rquv vasvasali xayollar panika atakа bergan paytda bosh aylanishi mumkin va bu o'sha fikrlar yo'qolishi bilan fikrlar so'nishi bilan fikrlar kamayishi bilan bosh aylanishi ham kamayadi masalan o'zini ushlab turolmaslik holatini his qilish men hozir yiqilib tushaman degan o'zini bosh aylanayotgandek his qilish ikki uch sekund davom etadi birdaniga boshlanadi va uni boshlab bergan biron narsa bor masalan siz liftga chiqolmaysiz liftni ko'rishingiz bilan o'ylashingiz bilan boshlanish boshlaydi siz zinadan chiqolmaysiz zina haqida gap o'ylashingiz bilan olmaysiz, boshlanadi siz ishga chiqa olmayapsiz, ishda bir marta hushdan ketgansiz va ishni o'ylagan saringiz ishga ketayotgan sariz boshalanishi boshlanadi bunda shovqin bilan birga kelishi mumkin ammo qulog'ingizni oldidagi shovqin eshitishingizni buzmaydi yana boshqa shovqinlardan farqi ishlash tushib ketadi inson bu bosh aylanishini o'ylagandan charchiydi insonni bosh aylanishi shovqin bilan kelganligi uchun psixologik zarba beradi kayfiyat tushib ketadi qo'rquv -qor kuchayadi -qor birdaniga biron narsa yegisi kelib qoladi hojatga chiqqisi kelib qoladi kim bilandir urushib mani bekorga olib chiqding boshim aylanyapti chiqmasam bo'lardi deyishni boshlaydi miya karaxt miya xuddi miyada tuman bordek xuddi miyani ichi bir aytaylik simlarga aytaylik bir to'rlarga tumanlarga tutunlarga to'lgandek o'zini his qiladi hech narsa qila olmaydi. xuddi yiqilib tushaman deydi-yu, di o'zini hech narsa qila olmaydi. o'sha holatdan chiqara olmaydi. butun diqqati o'sha shovqin bilan bosh aylanishiga va undan keyingi paydo bo'layotgan qo'rqinchli fikrga diqqat qaratilgan paytda birdaniga nafas siqib birdaniga ichki qaltiroq kelib muskullar qanaqadir bir qotib qolganligini sezgan paytda yurak urib ketishi tanada chumol yurgan bo'lishi oyog'i yo'q bo'lib qoladi endi oyog'im yo'q bo'lib qoldi deydi man oyog'imni sezmay qoldim deydi yurak urib ketishi aytaylik oyoqni yo'q bo'lib qolishi hozir yiqilib qolaman hushdan ketaman deyish shunchalik u insonni asablarini o'ynatadiki ba'zan ching'irish ba'zan baqirish ba'zan alam olish o'zini o'ziga истерический nevrozlarda o'zini yomon ko'rib o'ziga qo'li bilan urish holatlari ham paydo bo'lishi mumkin bu bosh aylanishi psixogen ekanligini bilishingiz uchun mana shu boshqa simptomlar ya'ni yurak urib ketishi nafas siqib qolishi e, sovuq ter chiqib ketishi asosan shovqin bilan miyangizda anai vasvasali fikrlar e, borligi bosh aylanishingizni e, demak psixogen turi ekanligini ya'ni nevrozga bog'liq turi ekanligidan dalolat beradi e, inson o'zini hozir yiqilib tushadigandek sezgandan keyin hozir yiqilayotgandek ham sezyapti sezadi nima qilish kerak siz mana shu paytda bilingki siz hayollarigizda boshingiz aylanyapti sizni hayollarizda siz shovqinni ichidasiz lekin sizda hozir birov chaqirsa eshitasiz haqiqiy shovqinni eshitmaysiz lekin sizning bosh aylanishingiz bilan birga bo'layotgan qulog'ingizdagi shovqinda eshitish kamaymaydi ya'ni lor vrachga borib san mani eshitgin desangiz lor vrach aytadiki sizning eshitishingiz to'liq saqlanib qolgan eshitishingizda hech qanaqa muammo yo'q deb atashadi endi hurmatli aziz suhbatdoshim hurmatli aziz nevroz kasalligidan chiqib ketishga ahd qilgan hurmatli aziz e, bizning e, mana shu klinikamizga murojaat qilib yordam olayotgan aziz insonlar sizlarga aytishim mumkinki e, bu simptom e, somatoform simptomlarni bir bo'lagi bo'lib ya'ni tanaga bog'liq bo'lgan simptomlarni bir bo'lagi bo'lib e, bundan chiqib ketish uchun sizga dori darmonlar tavsiya berib sizni mana shu holatdan chiqib ketishingiz uchun ko'ngil aynish qo'rqish xavotirlarni birga olib tashlash uchun kurashishimiz qadam qo'yishimiz lozim agar sizni mana shu bosh aylanishlaringiz hayotingizni judayam qiynab tashlagan bo'lsa sizni bosh aylanishingiz bilan birgalikda qo'rquv vasvasali hayollardan chiqib ketish azobi sizda paydo bo'layotgan bo'lsa bizlarga murojaat qiling o'sha otolaringolog nevropatolog kardiolog bilan birgalikda siz bilan psixiatr psixoterapevt ishlashi kerak ushbu bosh aylanishi o'tib ketishi uchun sizni tanangizdagi mana shu sinisteziyalarni sinisteziya deganda o'sha miyani bir qismida yig'ilib qolgan e, o'tirib qolgan tanadagi qo'rquv garmonlarini o'sha e, mushak e, mushak bloklari deb ataymiz vilgelim rayx bo'yicha mushak bloklarini yoyiyuborish o'sha e, joyni yo'qotish o'sha joyni qon e, aylanishini yaxshilash tizimini paydo qilishimiz kerak boshizdagi bosh psixogen bosh aylanishini bilish uchun yana bir ıı, proba deymiz ya'ni test deymiz bajarishingiz mumkin boshingizni kimdir mana shunday ushlab turadida mana ushlab turing boshingizni endi tanangiz bilan qiyshayasiz mana bosh turaveradi tanani o'zini qiyshaytirishingiz kerak ya'ni aytaylik mana bu kimnidir boshi başı, siz boshini ushlang mana bunday ushlang endi tanangni qiyshaytirding E, ya'ni tana bilan o'ngga chapga mana tana bilan burilsin bosh qimirlamasin shu paytda agar bosh aylanmasa demak bu psixogen bosh aylanishi bo'ladi agar siz tanasini ushlab turganingizda ham o'sha tanani bundoy qimirlatganda tana qimirlayotganida bosh turibdi bosh aylansa bosh aylandi mana ko'zi ochiq bosh aylanyapti Ə, siz endi yomon fikrlar yo'q yomon fikrlar yo'q siz boshni ushlab turibsiz aylantiryapsiz aylanmayapti demak bu psixogen psixogen bosh aylanishi tanani tanaga faqatgina qo'rquv vahimali fikrlar kelganda bo'ladi o'sha miyandagi o'zgarishlar oqibatida qondagi glikemiya e, gipoglikemiya giperglikemiya yoki qon bosimi ortishi yoki vestibulyar apparatdagi o'zgarishlar tanani qanday harakat qilsangiz ham boshlanib ketaveradi faqatgina psixogen bosh aylanishi esa tanaga miyaga o'sha biz aytib o'tgan vahimali xayollar kelgandagina aylanishi bu psixogen bosh aylanishidir psixogen bosh aylanishini davolash murakkab soha va bizda bu psixogen bosh aylanishini davolash uchun juda katta tajriba bor bizga murojaat qiling albatta psixogen bosh aylanishni nevrozni qaysi turida yopishqoq fikrlar nevrozi xavotirli fobik nevrozlar buzilishlar samatofor buzilishlar bo'ladimi biz siz bilan ishlashga tayyormiz murojaat qiling Bizning elektron platformalarimizda doktor zebiniso nuqta uz youtubedagi doktor zebiniso nuqta uz kanalida instagram psixomet klinikasini sahifasida psixoshul kurslarimiz sahifalarida va telegram blogimizda biz bu haqda sizga tekin darslar pullik shartnoma asosidagi video darslar konsultatsiyalar gipnoz seanslari tanangizni bo, psixogen bosh aylanishdan chiqarish uchun sizga psixogen mashqlar hamda siz uchun va siz uchun ataylab o'rganib chiqilgan ma'lumotlarni tavsiya qilamiz dori darmon bilan davolash ham o'z o'rnida to'g'ri foydalaniadi degan umiddamiz albatta sog'ligingiz biz uchun muhim va siz uchun ham oilangiz uchun ham jamiyat uchun ham muhim murojaat qiling malakali psixoterapevtik va psixiatrik yordam oling tuzalasiz